Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va ProStudy o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi 29-darsimiz asnosida biz How to Train Elephants, ya'ni fillarni qanday mashq qildiriladi mavzusini birgalikda o'rganamiz. Avvalo ushbu darsning audiosini tinglab olishimiz kerak. So'ngra esa darsning grammatik tahlili va tarjimasi bilan birgalikda shug'ullanamiz. How to train elephants. Two main techniques have been used for training elephants, which we may call respectively the tough and the gentle. The former method simply consists of setting an elephant to work and beating him until he does what is expected of him. Apart from any moral considerations, this is a stupid method of training, for it produces a resentful animal who at a later stage may well turn into a man killer. The gentle method requires more patience in the early stages, but produces a cheerful, good-tempered elephant who will give many years of loyal service. The first essential in elephant training is to assign to the animal a single trainer who will be entirely responsible for the job. Elephants like to have one master just as dogs do, and are capable of a considerable degree of personal affection. There are even stories of half-trained elephant calves who have refused to feed and pined to death when, by some unavoidable circumstance, they have been deprived of their own trainer. Such extreme cases must probably be taken with a grain of salt. But they do underline the general principle that the relationship between elephant and trainer is the key to successful train elephant. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi darsning tarjima hamda grammatik tahliliga to'xtalib o'tamiz. How to train elephants. Train mashq qildirmoq degani, ya'ni bu train qanday ma'noda ishlatiladi, shunisiga e'tibor qaratamiz. Masalan, biron bir hayvonni qo'lga o'rgatish va uni inson xohlagan ishni qildirish jarayoni train deyiladi. O'zbek tilida ham shu narsa ishlatiladi, masalan, futbol treningi kabi birikma bilan ishlatilishi mumkin yoki o'zbekcha qilib mashq qildirmoq desak bo'ladi. Fillar qanday mashq qildiriladi yoki fillarni qanday mashq qildirish mavzusi. Two main techniques have been used for training elephants, which we call respectively the tough and the gentle. Yangi so'zlari technique, texnika, use for, uchun ishlatilmoq, training, mashq qildirish. Bu yerda e'tibor beramiz, kitobda imloviy xato ketib qolgan, bu aslida call C-A-L-L tarzida yozilishi kerak. Bu atamoq degani chaqirmoq. Respectively mos ravishda the tough qo'pol, the gentle muloyim. Ya'ni oladigan bo'lsak umumiy tarjimasi fillarni mashq qildirish uchun ikki asosiy texnika ishlatiladi va biz bularni mos ravishda qo'pol va muloyim usul deb ataymiz. Endi grammatik tahliliga to'xtaladigan bo'lsak, to son, sondan keyin kelajak, ot, hamma vaqt es qo'shimchasini olib, ko'plik sonda turishi kerak. Bu yerda teknik so'ziga es qo'shimchasi qo'shilmoqda. Mainga to'xtaladigan bo'lsak, bu teknik so'zining sifati va teknikning qandayligini izohlab kelmoqda. To main teknik bo'lsa, ikki asosiy texnika. Have ni ishlatilishiga sabab technics ko'plik sonda turibdi va ko'plik qo'shimchasini olgan. Agar birlikda bo'lganda edi, bu yerda have emas, has ishlatilardi. Endi zamoniga e'tibor beradigan bo'lsak, have been used, have finished bu present perfect passiv zamon, ya'ni hozirgi tugallangan majhul nisbat zamoni. Sababi to main techniques nima so'roviga javob bo'ladi va jonsiz predmetni izohlab kelganligi sababidan biz ish harakatni nisbatini aniq
nisbatda bera olmaymiz va bu majhul nisbatda bo'lishi kerak va present perfectning majhul nisbat shakli have been feelish tarzida yasaladi. Use so'zining predlogi for bilan, ya'ni ifodalanadi. Use hamma vaqt for bilan kelishi kerak. Biron bir maqsadda uchun ishlatilmoq ma'nosida for predlog bo'lganligi uchun. Train fiil, fiildan keyin ing qo'shimchasi qo'shilmoqda. Sababi fiil predloglardan keyin keladigan fiillar ing qo'shimchasini olishi kerak va buni ingliz tilining grammatik qoidalari taqozo etadi. Elephant so'ziga to'xtalamiz. Fiillar ko'plik sonda yozilgan, ya'ni bu hamma fiilga ishora so'z tariqasida ishlatilmoqda. Which'ga keladigan bo'lsak, which qaysiki deb tarjima qilinadi va bu techniques'ning izohlovchi qismi, ya'ni qanday texnikalarligini undan keyingi gapda izohlash munosabati borligi uchun va ikki gapni bir-biriga moslashtirish maqsadida which so'zi ishlatilmoqda va bu which qaysi so'zga tegishli desa biz to'g'ri-to'g'ri hech qanday mubolag'alarsiz techniques so'ziga tegishli deb ayta olamiz. Sababi gap texnika haqida bormoqda. Har qalay fe'llarning yumshoq va qattiq turlari bo'lmasa kerak. Va endi keyingi gapda may deyapti. Bu may modal fe'li ehtimollilikni ifodalash uchun ishlatiladi va mumkin deb tarjima qilinadi. Ish harakatning bajarilish ehtimoli borligini bildiradi. Hamma vaqt ham emas. Chunki kuchli jihatdan may ancha boshqa modal fe'llarga qaraganda kuchsiz modal fe'l va asosan ehtimolni ifodalash uchun ishlatiladi. Respectively nima sababdan respectively ly qo'shimchasini olib keldi? Sababi u call fe'lidan keyin kelmoqda. Fe'ldan keyin kelajak so'zlar ravish bo'ladi va ravishlar ingliz tilida odatda asosan ya'ni bilasiz, ravishlar o'ziga ma'nosiga ko'ra uchga bo'linib ketadi. Payt ravishlari, o'rin ravishlari va holat ravishlari. Biz buni e'tiborga olamiz. Paytni ham, hol zamonni ham, ya'ni o'rinni ham bildirmaydi va bu o'rin va zamonni bildirmagan ravishlar sifatlarga ly qo'shimchasini qo'shish orqali yasaladi va ularning gapda 7 xil holatda kelish shakli bor. Buni 7 xil holatda kelishini grammatika darslarida grammatika o'qituvchilaringizdan so'ra bilib olishingiz mumkin. Biz bittasini o'rganamiz. Fe'ldan keyin ravish keladi. Fe'l plus ravish birinchi holat va fe'ldan keyin ravishligi inobatidan bunga ly qo'shimchasi qo'shilmoqda. Keyingi qismda esa we may call respectively the top bu ot har ikkalasi va nega z aniq artiklni olib kelmoqda? Chunki texnika aniq bo'lib bo'ldi bizga allaqachon. Shu sababdan z aniq artiklni olib kelmoqda. Chunki qandaydir bir qo'pol va qandaydir bir muloyim tarzida ifodalash mumkin emas va yana bir narsani inobatga olish kerak. Taf qo'pol sifat, gentle muloyim sifat. Sifat qachon z olishi mumkin desa, bir narsa yodda tutmasin. Sifat bilan aniq artikl kelish holati faqat bir o'rinda mavjud, ya'ni o'sha so'z bilan kelgan artikl sifatning otlashganini bildiradi. Masalan, deylik, o'zbek tilida yaxshi insonlar hamma vaqt omad qozonadi. Bu shunchaki sifat plus ot shakli. Endi yaxshilar omad qozonadi desam, bu otlashgan sifat shakli va bu narsani ingliz tilida ifodalash uchun men z aniq artiklni ishlataman. Tushundik degan umiddaman. Keyingi qismga o'tamiz. The formal method simply consists of setting an elephant to work and petting him until he does what's expected of him. Former ilk method metodika simply oddiy il qatori consist of dan iborat sit o'rnatmoq o'tkazmoq degani beat urmoq until gacha
expect of dan umid qilmoq degan gapning umumiy tarjimasi. İlk metodika, ya'ni ilk metodika deb nima nazarda tutilyapti? Bu yerda birinchi takrorlangan taf nazarda tutilmoqda. İlk metodika, ya'ni qo'pol usul fe'lni ishlash uchun o'tkazish hamda undan kutgan ishingizni qilgunicha uni urishdan iborat. Endi gapning grammatik tahliliga to'xtaladigan bo'lsak, the former methodda nima sababidan so'z the aniq artiklni oldi? Chunki undan avvalgi tough metodika, ya'ni qo'pol usul bizga tanish bo'ldi va endi unda hech qanday notanishlik holati mavjud emas va shu sababdan esa keldi. Former degan so'z reading matnlarda e'tibor beramiz. Former ya'ni ro'yxat bo'yicha kelgan otlarning avvalini ifodalaydi. Ya'ni bu yerda tough bilan gentle birga yonma-yon keldi va birinchi kelayotgani tough bo'lganligi uchun former toughga ishora tariqasida kelmoqda. Method oddiy metodika. Simply bu yerda simple so'zini bilasiz. Sifat. Agar sifat shaklida kelsa shu narsa simple a harfini olgan tarzda yoziladi va bu oddiy degan. Endi bu yerga simple y tarzida nega bo'lyapti desa, agar sifatlarning oxiri a bilan tugasa, uni ravishga o'zgartirishda shunchaki a ni yega almashtirib qo'ysak bo'lgani. Bu yerda nima sababdan ravish bo'ldi desa, bir narsa yoddan chiqmasin. Biz yuqorida o'rgandik, ravishning gapda 7 xil o'rinda kelish holati bor va biz birinchisini o'rgandik, fe'ldan keyin ravish keladi va ikkinchi usul fe'ldan oldin ravish keladi. Shunday qilib, consistent fe'l bo'lganligi uchun simply ravish o'laroq kelmoqda. Consistent predlogi of, of predlog bo'lganligi uchun of'dan keyin keladigan fe'l ing qo'shimchasini olib kelish kerak va qoidaga mos tariqa setting tarzida ing qo'shimchasini olib kelmoqda va yana bir narsa yodda tursin, agar so'z fe'l 3 harfdan iborat bo'lsa va ikki undoshning orasiga bir o'nlik joylashgan bo'lsa, biz oxirgi harfni idg'om qilamiz, ya'ni idg'om deyman, tashdidlantiramiz. Ya'ni kim oxirdagi harf ikkilantiriladi. Qoidaga binoan an elephant, ya'ni bu yerda e'tiborga olamiz. Nega yuqorida elephant so'zi takror keldi? Endi pastki qismda the elephant bo'lmadi desa, shunday javob berish kerak. Ingliz tilida artikel the, ya'ni aniq artikel ifodalaydigan ma'no aniq bir turdagi narsaning ifodalash uchun ishlatiladi. Bu yerda nega an keldi desa, bir narsa yodda turishi kerak. A bilan yoki an bilan kelgan so'z birlikdagi otlar bilan ishlatiladi va istalgan bir ma'nosida keladi. Bu yerda xohlangan fe'lni o'tkazishdan iborat ma'nosi kelmoqda. Ya'ni qandaydir bir fe'l emas, bu yerda qandaydir bir tarjima mazmun jihatdan moslashmaydi. Qandaydir bir degan tarjima ushbu holatda moslashadi. Masalan deylik, xonada stollar ko'p, 30 tacha stol bor va biz qaysidir birini nazar tutsak, a chair deymiz. Lekin agar biz shu narsaning miqdori, ko'lami juda keng bo'ladigan bo'lsa va xohlangan bir, istalgan bir degan ma'noni olsak, masalan, istalgan bir inson velosiped hayday oladi desam, men aytaman, diqqat qiling, a person can ride a bicycle. Ya'ni istalgan inson velosiped hayday oladi. Bu yerda ham ushbu ma'no anglashilmoqda. Nega endi toward keldi desa, bu yerda maqsadni bildirishlik uchun kelmoqda va maqsadni odatda to plus fe'l bir ifodalaydi.
Kengisi nega bit ing oldi desa aytishimiz kerak. Yuqoridagi of so'zi bunga ta'sir qildi. Sababi and ikki teng munosabatdagi uyushuq bo'laklarni yoki uyushuq gaplarni bog'lash uchun xizmat qiladi. Nega bu him he tarzida yozilmay him bo'ldi desa javobimiz bit fil, fildan keyin keladigan almash bu to'ldiruvchi almash sanaladi. Hening to'ldiruvchi almash shakli bu him. Until qoida o'laroq eslab qoling. Until dan keyin hamma vaqt present simple va undan oldingi qismda yo present simple yo future simple keladi mazmun jihatdan. Bu yerda ham until dan keyin present simple zamoni kelmoqda va egamiz he uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi sababli do fe'li qoidaga binoan uchinchi shaxs kishilik almashlari bilan kelganda va uchinchi shaxs kishilik almashlarini o'rniga almashinib kelajak so'zlar bilan kelganda uchinchi shaxs birlik munosabati borligi sababli fe'llar hamma vaqt s qo'shimchasini olish kerak va endi biz fonetik qoidasiga e'tibor beramiz. Agar so'zning oxiri o bilan tugasa unga s qo'shimchasi qo'shilganda bitta e orttiriladi. Va bu endi dos bo'lmaydi. Do s tarzida yoziladi va das deb o'qiladi. He das, what's expected of him? E'tibor beramiz. Expect umid qilmoq. Endi nega be expected keldi desa, bu present simple zamonning passiv shakli. Nima sababdan majhulda keldi? Sababi fe'l ya ishora tariqasida kelmoqda va fe'l o'zidan o'zi umid qilmaydi, fe'ldan kimdir umid qiladi. Shu sabab bu yerda majhul nisbati ishlatilmoqda. Fe'ldan umid qilingan bo'ladi. Fe'l o'zidan o'zi umid qilmaydi biron bir ish harakatni bajarishni. Tushuningizga umiddaman. Keyingi setga o'tamiz. Of predlog, predlogdan keyin esa to'ldiruvchi almash shakli keladi. Keyingi qismiga qaraymiz. Apart from any moral consideration, this is a stupid method of training, for it produces a resentful animal who at a later stage may well turn into a man killer. Apart from dan tashqari degani moral axloqiy consideration o'ylash yoki fikrlash consider o'z aslida deb hisoblamoq degani stupid ahmoqona for bu yerda chunki ma'nosida kelmoqda. Buni hozir qoidasini tushuntirishda aytib o'tamiz. Nega chunki nima sababdan uchun deb tarjima qilish holatini produce ishlab chiqarmoq, resentful bajahil, darg'azab va bu yerda so'zlar bir xil umumiy mazmundan kelmoqda. At a later stage degani kelajakda turn into ga aylantirmoq, man killer odam qotili. Istalgan bir axloqiy qarashlarni hisobga olmaganda bu ahmoqona usul. Sababi yoki chunki inson qotili kelajakda inson qotiliga aylanadigan darg'azab jonsotni ishlab chiqaradi. Ya'ni nima ishlab chiqaradi? Tough method, qo'pol uslub keyinchalik fe'llarni odam qotiliga aylantirib qo'yishiga va ularni darg'azab bo'lishiga sababchi bo'lib qolishi mumkin mazmunidagi gap. Apart from dan tashqari deb tarjima qilinadi va o'zi bilan kelgan bo'lakdan ayro bo'lgan qismni tasvirlash uchun ishlatiladi. Masalan, deylik, buni qanday tushunish mumkin? Darsga hamma keldi umiddan tashqari. Ya'ni hamma kelgan, faqat umid kelmagan degan ma'noni tushunamiz. Endi bu yerda apart from any moral consideration deganda
istalgan bir axloqiy qarashlardan tashqari, ya'ni istalgan bir axloqiy qarashlarni hisobga olmaganda degan mazmunda kelmoqda. Any moral consideration bu yerga e'tibor qaratmaymiz. Anydan keyin o'zi aslida otning ko'prik shakli keladi yoki sanalmaydigan ot shakli keladi. Moralga kelsak, u consideration'ning sifati qandayligini ifodalab kelmoqda. Method birlik ot va birlik ot bilan artikl ishlatilishi kerak, lekin bu yerda stupid so'zi sifat bo'lganligi uchun biz artiklni sifatga muvofiq, ya'ni artikldan keyin keladigan sifat undosh bilan boshlansa e, only bilan boshlansa n qo'yamiz. Nega this is bo'ldi? Sababi this is bilan bog'liq bo'lgan gapning egasi bo'lmish method birlikda va bu birlikda bo'lganligi uchun fe'l birlikda keladi. Olmosh birlikda keladi. Of training bo'lsa, bu yerda e'tibor qaratamiz. Of bilan apostrof s'ning ning degan ma'nodagi farqi mavjud. Apostrof s ning ma'nosida insonni ifodalash uchun ishlatiladi, ya'ni jonli shaxslarga, faqat inson emas, faqat jonli narsalarning yoki jonli kishilarning nimasidir borligini va ularning nimagadir egaligini bildirish uchun keladi. Masalan, aytish mumkin Salim's house, Salimning uyi. Cats, kittens, mushukning mushukchalari tarzida. Endi bu yerda nega of ishlatilmoqda? Of apostrof isdan farqli o'laroq u ikki jonsiz predmetning qarashlilik munosabatini ifodalashlik uchun keladi. Bu yerda training jonsiz, method jonsiz va mashq qildirishning stupid method bo'lsa ahmoqona usuli bo'ladi. Tushunarli? Endi forga qaraymiz. Agar fordan keyin biron bir so'z birikmasi keladigan bo'lsa, for uchun deb tarjima qilinadi. So'z birikmasi yoki biron bir so'z kelishi kerak. Masalan, I bought a new present for my mother bo'lsa, men oyim uchun yangi sovg'a sotib oldim bo'ladi. Lekin fordan keyin ega hamda fe'l keladigan bo'lsa, biz forni uchun emas, endi sababni izohlovchi izohlab kelajak bog'lovchi tariqasida chunki deb tarjima qilamiz. Va bu yerda mazmun jihatdan ham to'g'ri keladi. Chunki buning boisi shuki yoki sababi tarzida tarjima qilinishi mumkin. It uchinchi shaxs birlik kishilik olmoshi va undan keyin keladigan so'z present simple zamoni bo'lganligi uchun, sababi bu nega present simple kelyapti? Ilmiy faktlar, ilm fanga doir yangiliklar, voqealarning asosiy hikoya qilinishining barcha-barchasi present simple zamonida ishlatiladi va present simple zamonida eganing soni uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun produce fe'li s qo'shimchasini olib kelmoqda. Animal sanaladigan birlikdagi ot va u artikl bilan keladi. Lekin animaldan oldin reasonful sifati borligi sababli biz reasonfulga qarab artikl tanlaymiz. Chunki ingliz tilida sanaladigan birlikdagi otlar hech qachon artiklsiz ishlatilmaydi. Endi nega who ishlatildi? Who asli insonga emasmidi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu hayvonga nisbatan, endi bu yerda badiylikni oshirishlik uchun yoki boshqa maqsadda hayvonga nisbatan ham who ishlatilmoqda. Yana bir narsani yodda tutishingizni so'rayman. Bu yerda ishlatilishi to'g'ri, hech qanday xatolik mavjud emas. Lekin siz DTM testiga kirganda unutmangki, who hayvonga nisbatan ishlatilmaydi, aslida which bo'lishi kerak. DTM testlarining qoidasiga binoan, qolgan holatda esa hayvonga ham huni ishlatsa zarar qilmaydi. Etiletri stage buni tahlil qilish shart emas, bu shunchaki turg'un birikma, o'zgarmaydi. Meni qoidasini ko'rdik. Well turn into well bu yerda yaxshigina inson qotiliga aylantiradi mazmunda kelyapti, yana bu yerda may ishlatilyapti, mumkin mazmunda. Hamma vaqt ham emas, ehtimol holatlarda mumkin deb turib. Endi bundan keyingi aytiladigan matn shunchaki so'z va tarjima bilan aytiladi.
Qolgan qilinajak grammatik tahlil o'zingizga havola. Buni qoida kitoblardan ko'rib, boshqa manbalardan esa qanday holatda nima maqsadda shunday qoidalar kelayotganligini tahlil qilib o'rgansangiz, o'zingizga foyda. Video asnosida to'liq boshidan oxirigacha grammatik tahlil qilib beradigan bo'lsak, shundaydan yuqorida qayerlardadir chala joylari qolib ketdi ehtimol. Ya'ni ham kim bilsin. Shu tariqasida olib boradigan bo'lsak, bitta video darsimiz o'zi 10-15 qatorlik matnning tahlili 1 soatdan oshib ketishligi mumkin va bunga hozircha ma'zur tutasiz. Ko'p vaqtimiz yo'q. Bitta video uchun bunchalik darajada vaqt sarflab ishlab o'tirishga sabab bundan ortiq ishlarimiz ham ko'p. Har qalay qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Unday bo'lsa, matnning tarjimasini davom ettiramiz. The gentle method requires more patience in the early stages but produces cheerful, good-tempered elephant who will give many years of loyal service. Gentle, muloyim. Require, talab qilmoq. Men so'zlar tarjimasini tez-tez aytib ketaman. Agar ulgursangiz, videoni to'xtatib yozib olishingiz mumkin. Patience, sabr. In the early stages, ya'ni ilk bosqichlarda. Cheerful, xursand. Good-tempered. Yaxshi xulq-atvorli, give bermoq, many ko'p, years yillar, loyal service degani sadoqatli xizmat. Avvalgi bosqichlarda muloyim usul ko'p sabrni talab qiladi. Biroq u ko'p yillik sadoqatli xizmat ko'rsatadigan yaxshi xulq-atvorli va xursand filni ishlab chiqaradi. The first essential in elephant training is to assign to the animal a single trainer who will be entirely responsible for the job. The first, ilk, essential, muhim, assign to, ga, vazifa qilib bermoq degani, single, yolg'iz, trainer, ya'ni mashq qildiruvchi odam, entirely, tamoman, responsible for ga mas'ulga mas'uliyatli nima desa bo'lar ga javobgarligi bor. Buni matnning umumiy tarjimasini ko'ramiz. Ga javobgar deganda responsible for. Endi umumiy tarjimani oladigan bo'lsak, fe'llarni tarbiyalashda, fe'llarni mashq qildirishdagi ilk muhim jihat shundaki, kasbiga tamoman mas'uliyat bilan yondashadigan yolg'iz mashg'ulot qildiruvchi trenerni hayvon uchun, ya'ni trenerga hayvonni vazifa qilib yuklashdir. Yana bir marta takrorlaymiz. Fillarni mashq qildirishdagi ilk muhim jihat kasbiga tamoman mas'uliyatli bo'lmish yolg'iz trenerning zimmasiga hayvonni yuklashdir yoki hayvonni vazifa qilib berishdir. Elephants like to have one master just as dogs do. Bu yerda hech qanday yangi so'z yo'q. Master xo'jayin. Fillar kuchuklar singari, ya'ni itlar singari birgina xo'jayini bor bo'lishni yoqtiradi. And are capable of considerable degree of personal affection. Affection muhabbat. Qolgani tanish so'zlar. Va ular insoniy muhabbatning sezilarli darajasini his qilishga qodirlar. There are even stories of half-trained elephants calves who have refused to feed and pant to these when, by some unavoidable circumstance, they have been deprived of their own trainer. Even hattoki half-trained yarim tarbiyalangan elephant fillar calf fil bolasi refuse rad etmoq to feed ovqatlanmoq feed pant to these. Fit o'zi boqmoq degani, pain to this o'lishni xohlamoq, unavoidable,
ilojsiz, circumstance vaziyat, deprive of dan mahrum bo'lmoq degani. Endi umumiy tarjimasiga qaraydigan bo'lsak, o'z xo'jayinlaridan mahrum bo'lgan vaqtda ba'zi bir ilojsiz vaziyatlar tufayli yarim tarbiyalangan fil bolalari o'lishni va ovqat o'lishni xohlashadi va ovqatlanishdan bosh tortganligi haqida hattoki hikoyalar mavjud. Such extreme cases must probably be taken with a grain of salt. Such shundayin extreme keskin cases holat must kerak probably ehtimol be taken with a grain of salt degani jiddiy olmaslik kerak degani. Shunday keskin holatlarni ehtimol jiddiy olmaslik kerak. But, prop, they do underline the general principle that the relationship between elephant and trainer is the key to successful training. Ular shuni ta'kidlashadiki, so'zlar aytmay ketamiz, to'xtang. Principle, princip, relationship, munosabat, between and ning o'rtasida, ning oralig'ida, elephant, elephant, trainer, trainer. Successful, muvaffaqiyatli, training, training, key kalit. Biroq, ular ta'kidlashadiki, ya'ni umumiy prinsipni ta'kidlashadiki, fil va trener o'rtasidagi munosabat muvaffaqiyatli training uchun kalitdir. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga uyga vazifa tariqasida matnning qolgan qismini grammatik tahlil qilish va shundan so'ng o'zingiz mustaqil ravishda ushbu matnni tarjima qilish va qolgan boshqa qilinajak ishlarga tayyorgarlik ko'rishdan iborat. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.